Hozir biz Mingbuloq tumani Oqqum qishlog'i tarafida 60 yillik degan joy bor. Shu yerga mana 36 zomlik sim kartali kamera o'rnatgani keldik. Bu to'rtta ko'lni nazorat qilib turadi. 150-200 metrgacha yaqinlashtirib beradi. Unga mana 128 talik chip bilan Uzmobile sim kartasini qo'yamiz. Mana kamerani stolbaga o'rnatib, ishlatib qo'ydik projektorlari bilan. Mana bu uzoq yaqinlashtirish mana. Uzoqlashtiramiz. Mana shu holatda uzoqdan yaqinlashtirdik. Bo'ldi. Yaxshi kelyapti. Yaxshi bor. Yaxshimi? Yaxshi, ovozlaringiz yaxshi. Assalomu alaykum, hurmatli Mingbuloq ahli. Mana tadbirkor ukamizni ko'liga 36 zoomlik sim kartalik kamera qo'ydik, patazi. Mana kameralar o'rnatib ishlatib qo'ydik. Kimda shunaqa ko'li bo'lsa, dalasi bo'lsa, bizga bemalol murojaat qilasizlar. Borib kameralarni o'rnatib, mana projektorlargacha qo'yib berdik. Telefoningizga ulab beramiz. Bemalol dala, ko'llarni nazorat qilib turaverasiz. Sog' salomat bo'lasizlar. Mingbuloq kameralar har doimgidek xizmatingizda.